Yur. Qiyin emasmi, yigitlar? Qanday sizlar? Men tushunmayman. Qanaqa futbol o'ynaymiz? Abdulboriy bosh tekizda qiyshayib turaversalar, men nimani trenirovka qildiryapman, o'g'lim? Qanaqa futbolist bo'lamiz? Bosh bilan urma, Ali urmasa, siz urmasiz, Bilolbek urmasa, Bilolbek bo'lib uryapti. Songa Husan Svinich bo'lib keldi, urmayapti bosh bilan. Ha, uni qo'yish kerak, to'pga borish kerak, yigitlar. Qanday bunaqada yuraveramiz? Men просто xalasda yuravermayman-ku. Foydasi bo'lmasa, mana упражнение bittasi o'xshamayapti упражнение. Передача berolmasak, sal yig'ib olinglar o'zlaring, уже высший ligada o'ynashlaring kerak hammalaring. Просто vaqt o'tkazib yurish bo'lsa bo'ldi. Yuraveramiz, farqi yo'q. Ha, nimaga erishmoqchi bo'lsalaring qo'yinglar boshda. Abdulboriy qanaqa bu? Mana boshingizga kelyapti. Shunday sakrab yuboring bo'ldi, gol bo'ladi. O'yinda nima qiladi shunaqa moment bo'lsa? Da bo'ldi, keldik oldin yigitlar. Yana, yana, давай. Защита ishlayapman. Rahmatilla mana qana ishlash kerak, yigitlar. Kelganda ham mana yerda kelyapti kopti. Mana yerda kelyapti, urib, bunaqasi bo'ladi, опережение o'tib ketadi. Sal jon kuytinglar. Mbappe Messi. Mbappe Ronaldo. Shomurodov Abduqodir Husanov. Real Barsa. Real City. Tashlayapmiz, ulgurasan. Вот молодец. Tezroq. Ulguryapsan. Вот молодец, Bobur Shoh. Tezroq, tezroq, tezroq. Головой. Sakra. Давай, oxirgisi. Yo'q. И вот молодец, Bobur Shoh. Zo'r.